Barcha barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardor us kanalida men Islom Sardor. Bugun do'stlar yana ot ishqibozlari uchun maxsus otlarning narxidan sizlarga ko'rsatamiz. Bugun Begobodga yana keldik. Har doimgidek mana otlar narxi nimaga aka? Xo'p, otlar narxidan sizlarga talablarga binoan mana yoshlaridan, kattalaridan o'zim mana ot ustida yuribman, mazax qilib yurchi. Buni qamchilamasa yurmas ekan. Shunga, xo'p, sekin turib olib, video syomka qilyapmiz. Hozir videoning davomida o'zlaring ko'rasizlar, narx-navosini, hammasini chiroyli-chiroylilardan olishga harakat qildim. Lekin telefon nomer yo'q bu safar. Lekin otni ko'ringlar. Ot ishqibozlari uchun mana qani bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab yuboringlarchi. Shunday ot bozorining hammasini mana iloji bo'lsa, xo'p, chiroyli qilib olishga harakat qildik. Videoni boshlashdan avval albatta like bosib unutmang, kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Qadilisida ham yordam qilinglar. Boshladik. Hurmatli yurtdoshlar, sizlarga odam tashish xizmatlarini Vladimir, Moskva, Krasnodar, Novosibirsk va Sankt-Peterburg oblastlaridan O'zbekistonga odam va pochta olib ketish va olib kelishni yo'lga qo'yilganligini e'lon qilamiz. Murojaat uchun ekraningizda ko'rib turgan raqamlarga bog'lanishingiz mumkin. Ketdimi? Xo'p, mana qadrli, hurmatli tomoshabinlar, sizlar uchun maxsus o'sha boyagi ot ustida turibman. Xo'p, hozir yoshini mana egalarining o'zlaridan eshitasizlar. Necha yoshlarlimi? Yosh 6 yosh. Yosh 6 yosh. Mo'g'oldan. Sherzod polvon. Aha. Sherzod polvonning oti. Sherzod polvonning oti. Qayerliklar? Mo'g'oldan. Mana egasi haqiqiy. Otni oldiga boring polvon. Mana egasi. Nechta bilyapmiz buni? 6 yoshli ayg'irdi. 13 million. 13 million. Qancha baho bo'ldi hozir? 11 million. Yaxshilab qaydang. To'g'risi bu menga uncha chopmayapti. Ya sizga uncha yaxshi bilmayapman. Xudo xolasa o'zim ham bitta ot olib turib, men bir o'shanda chiroyli qilib sizlarga syomka qilib, to'g'risi o'zim ham otga ishqoz bo'lib qoldim. Shu yerga kelib, otlarni minib, ot ishqozlari qani ot minmagan erkaklar ot qadrini qaydan bilsin. Men ot minib yurganlar, like bosib qo'yilibdi chiroyli qilib. Nima o'ziga qarayapsiz aka, mana sizni bir aytib olingchi. Semiz og'riqligini. Bu endi go'shtga bo'lmasa kerak aka bular. Ya buloq chotlar go'shtga bo'lmaydi aka. Asad Alimbek Sayyobkar bo'ldi gap ya. Alimbek Sayyobkar boqqan buni. Ko'ringlar davomini. Qilib olishga harakat qildik. Mana ot ishqibozlari uchun ayg'irlardan ko'rsatamiz. Buni yoshi 7 yosh ekan. Ammo anchagina g'ayratib jo'shib mana hozir quloqqa ham kirib ketaveraman deb qimirlab turibdi. Xo'p. 7 yoshli narxi 12 million so'm aytishyapti ekan. Hozir 8 million 700 ming so'm baho bo'pti. Dollar kursini qiziqadiganlar tepaga qo'yib qo'yaman. Mana shu dollar kursida shunday hisoblab olishingiz mumkin. 1000 dollardan jiccha o'tadi. Mana shunaqangi narxda baho bo'pti, berishmayapti. O'zi ham ancha g'ayratga to'lib qimirlayapti faqat bori. Mana yana ayg'ir ishqibozlari uchun uji bular endi ayg'irda kishini yorgan yo'q, lekin hali 2 yoshli mana ayg'irlardan ko'rsatamiz. Demak, hozir buni narxini 15 million so'm kami bor aytishyapti ekan oldilar bilan. Hali mana shu yerni ko'rsating deyshyapti ko'kraklarini, mana ko'kraklari. Ot anchagina zo'r, ziyrak. Zo'r, hali qimirlashlari ham zo'r turibdi. Xo'p, demak, buni narxini hozir 15 million so'm kam bor aytishyapti ekan. 8.5 million so'm baho bo'pti. Ha, dollarda aytadigan bo'lsak, mana to'ppa-to'g'ri davlat kursi bo'yicha 1000 dollarga to'g'ri keldi mana shu ot. Hali chishni buzgan yo'q ekan mana yoshlaridan. Ot qilib minaman deganlar uchun mana narxlari shunaqa bo'lyapti. Mana yana, xo'p, navbatdagi toyimiz 2 yoshli ekan. Ot ishqibozlari uchun maxsus mana yana otlardan olyapmiz. Xo'p. Hozir buni yoshi mana 2 yoshar. O'zi normal holatlari zo'r. Xo'p, demak, bunimizni narxi hozir 10 million so'm kam bo'lay tushyapti ekan. 7 million 900, 8 million baho bo'pti, berishmayapti. Oldilari bilan ko'rsatadigan bo'lsa mana. Toyimiz. Kuraklari, yovdalari.
grudlari aniqrog'i. Mana o'sha yosh otimiz bo'lajak anaqa nima deydi, uloqchi. Turishlarni ham ko'ryapsizmi? Voy. YouTube'dan chiqadi aka, Sardoros kanal deb qidirsangiz shuni chiqadi. Xo'p, yana bitta mana otish qovozlari uchun sotilganlardan ko'rsatamiz sizlarga navbatdagi 3 yosharli. Endi bu ayg'ir desak bo'laveradi-da. Ayg'ir. Ha mana ayg'ir toy qisqasi mana ko'rganlar 3 yosharli qisqasi. Xo'p, bunimizning narxini hozir 8 million 300 ming so'mga akalarimiz olishibdi. Aniqrog'i mana olgan akalarimizdan so'rab video so'mga qo'yaylik deb sizlarga taqdim etyapmiz. Buni qancha aytiladi aka? Qancha aytilgan edi bahosi? 9 million. 9 million aytilgan ekan, mana 8 million 300 ming so'mga olishibdi. Ozgina ekan. 1000 dollar bo'libdi. O'zbek so'mida davlat kursi bo'yicha hozir hisob-kitob qilganda dollarga mana aytib o'tib ketyapman. Xo'p, mana yosh toy ishqibozlari uchun sizlarga yosh toylardan ko'rsatamiz. Bir emas, ikkita ekan. Mana qora bayir ekan, qora bayir. Xo'p, 8 oylik ekan. Yosh hali 1 yoshga to'lmagan 8 oylik yoshlardan ko'rsatamiz. Demak, bunimizning narxi 5 million so'mdan kami bor aytishyapti ekan hozir. Xo'p, jupiga 10 million so'm kami bor ekan. Hozir jupiga baho bo'libdi, 9 million baho bo'libdi jupiga. Berishmabdi. Ammo zo'r narx bo'libdi-yu, berishmabdi nimagadir. Otish qovozlari uchun mana narxni o'g'lari bunisini bu tomondan ko'rsatib berdim. Ikkalasini ham. Qani yosh toycha qochchi? Qoch. Mana ko'kraklari bilan ko'rsatamman yoshlar. Ammo qorasi anchagina yurib qopti. Qorasini holati vashcha cho'tka ekan. Menga qorasi ko'proq yoqdi. Rangi qoraligi uchunmi bilmadim. Mana shu bolachasi kameraga qarab intilyapti. Xo'p, 40 kunlik ekan. Toychoq. 40 kunlik yosh toychoqcha. Xo'p, mana bu biya, onasi bu. Hozir buni narxini ham yoshini ham aytib o'tib ketaman. Mana yoshi 5 yoshar ekan. Demak, hozir buni bahosini 10 million so'm kami bor aytishyapti ekan. Bolachasi toychoqcha. Toychoqcha. Kecha, baqa kecha. Xo'p. Narxini hozir 10 million so'm kami bor aytishyapti ekan. 8 million so'm baho bo'libdi, berishmayapti. Ammo onasiga chiroyli qilib e'tiborni berish kerak. Yemni chiroyli qilib berib, bedalarni cho'tki qilib bo'lsangiz, bolasi ham zakonni katta bo'ladi. Ammo bolasi zo'r ekan, suyagi buzuq variantidan ekan. Mana otish qovozlar uchun ona bolalardan kimga kerak bo'lsa, bemalol mana kelishingiz mumkin. Bu yerda chiqyapti ekan. Chiqqanlardan sizlarga taqdim etyapmiz. Voy voy voy, turgizang. Charchab ketibdi, yotvoryapti. Xo'p. Ha, yerga yumalayman deyaptimi? Demak, mana yosh toylardan ko'rsatamiz sizlarga otish qovozlari uchun 1 yosharlisidan. Demak, hozir uni narxini 7 million so'm kam bor aytishyapti ekan. Hozir xo'p. Qanchaga 5 millionga bermadingizmi? 5 million so'mga berishmabdi. Xo'p. Qayda ota aka bu? Chortog'da. Koroskon. Meni xizmatdoshlarim bordi Chortog'dan, Koroskondan xizmatdoshlarim bor. Mana shu bola sher yurak bo'ladi. Bolaman mana shu qotishlab turgan. Ha, gapdi. Mana ham rasmga qo'yib qo'yishdi. Bola go'sh. Mana sher yurak bo'ladi. Mana shu. Hoy, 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 hoy. Hut. Mana qimaylar. Xo'p, mana otish qovozlari uchun yana bir ayg'irlardan ko'rsatamiz. Endi bular уже ayg'irda toydan chiqib. Xo'p, 2 yoshlariga to'libdi mana. Xo'p, hali tishini buzgan yo'q ekan. Qani oldinga yurgizingcha, mana undan sal ajrab tursin. Otish qovozlari uchun, xo'p. Buni yoshi mana 2 yoshlar. Narxi 10 million so'm narxi. 8 million baho bo'ldi. Shunaqami? 8 million so'm baho bo'libdi, berishmayapti. Mana otdi, yonboshlar. Baqa tortingchi jiyan. O, polvon. Polvon, baqa torting, baqa. Voyana. Ana mana shu qovlatdi mana. Bosing endi. Yurgizang. Gap yo. Mana mana shu otimiz hozir 10 million so'm aytilyapti ekan, 8 million so'm baho bo'libdi, berishmayapti. Mana yana, xo'p. 8 yosharli ayg'ir otlardan ko'rsatamiz sizlarga. Uloq ko'rgan ekan. Xo'p, sovrinini bilmadim, lekin uloq ko'rgan deshti. Yuringlar.
Xo'p, yoshi mana aytganimizdek 8 yoshar, narxi esa 15 million so'm kami bor aytishyapti ekan. Hozir uni 11 million baho bo'pti, berishmayapti. Bosingchi sizdan. Mana otish qozlari uchun maxsus. Gap yo'q, keling. Mana yana ayg'irish qo'zlari uchun 8 yoshlisidan ko'rsatamiz. Xo'p, bunimizning narxini aytadigan bo'lsak, mana hozir 12 million so'm kam bor aytishyapti ekan. Oldilari bilan cho'tki ko'rsataman. To'xtab turing, men videoga olaman. Xo'p, mana shu 8 yoshli ayg'irimiz hozir 12 million baho aytibdi, 8.5 million so'm baho bo'pti. Demak, dollarda aytadigan bo'lsak, hozirgi kunga davlat kursi bo'yicha mana 1000 dollarga to'g'ri kelyapti. Endi ozginamda yurib bering, bir ko'rsatib beraylik. Ha, o'sha otimiz. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo, rahmat. Mana jilovlarni ko'rib oldilaring o'zlaring. Bo'ldi, rahmat. Keling, aka, sandi. Chiroyli qilib qo'yaylik buni. Qiziqishda bu ham. Necha yoshar? 7 yoshar. Narxi? 15 ming. Demak, yana mana ayg'irlardan ko'rsatamiz. Hozir sizlarga uloq ko'rib yurgan-a? Uloq ko'rib yurgan. Hop, yuragi betlaveradi bemalol uloqqa kiradigan bo'lsa. Hop, yoshi mana 7 yoshar ekan. Hozir buni narxi 15 million so'm kami bor aytishyapti ekan. Hop, demak, mana 8.5 million. Bu ham 1000 dollar baho bo'pti, berishmayapti. Endi bir chopib berasiz chiroyli qilib aka. Hozirda yurib berasiz chopi. Mana rollarimni ko'rsatib qo'yamiz-da jilovlarini. Bo'ldi, qaytaring. Mana. Hurmatli tomoshabinlar, hozirgi kunda 1 dollarimiz 8.5 ming so'm bo'lyapti davlat kursida. Mana narxnoma o'zlaringiz chiqarib olishlaringiz mumkin. Xo'p, mana yana ot ishqovozlari uchun maxsus 2 yoshli yosh toylardan ko'rsatamiz sizlarga. Xo'p, buni bahosi mana 10 million so'm kam bor aytishyapti ekan. Mana nima SM emblemasi? Dollar, dollar. Dollarmi? Ha, gap yo. Xo'p, dollar anaqasi emblemasi bor ekan. Demak, xo'p, yoshi 2 yoshar, narxi esa 10 million so'm kam bor. Hozir 7 million 400 ming so'm baho bo'ldi. Dollar kursi 1 dollarimiz 8.5 ming so'm bo'lyapti o'rtacha hozirgi kunda davlat kursi bo'yicha. Endi bitta shunda yurib berasiz. Keling. Gap yo, gap yo. Ey, menga emas, menga emas. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Hamma mana otish qo'zlari otni minib ko'rib, mashina olganda ham mashina minib ko'radi, o'shanda ham otni minib ko'rishyapti. Yashavering, gap yo. Toshda yura olmayapti. Ha, ha. Bunga hali qoqilmagan maliga. Yo'q, yo'q. Toshda yura olmayapti. Ha, toshda yura olmayapti. To'g'ri. Bo'ldi, rahmat. Xo'p, otish qo'zlari uchun mana yana yoshlardan ko'rsatamiz sizlarga. 7-8 oylik yosh toychalar. Xo'p, sotilganidan ko'rsatdik mana. Endi haqiqiysiga uni sotilgan bahosi bo'lgani 3 million 650 ming so'mga sotib olibdilar akamizlar. Xo'p, qashqasi bor ekan. Ot o'zi mana yoshligidan bo'ladigan, chiroyli. Normalli holatda. Xo'p, buni siz necha pul aytyapsizlar? Bunisi ham o'sha narxga borib to'xtadi. O'sha narxga borib to'xtadi hozir. 3 million 700 ga? 3 million 700 ga to'xtadi, lekin berganingizda qancha aytyapsiz narxini? 4 million. 4 million. Yaxshi, buni oyligi qanaqa? Yoshi? Buniki ham shunaqa. Buniki ham shunaqa, 7-8 oylik. 7-8 oylik yosh toylardan mana mana sotilgani, bunisi mana endi baho bo'ldi, 4 million aytibdi, 3 million 700 baho bo'lib berishmayapti. Qani salin achmay? Qani ha? Qani va salam sochi? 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 Akanchini birdami? Buningcha. Hozir mashinaning narxini aytaylikchi.
Evet, adam suya savarışı yok. Ben at işkuvazları için 8 yaşarlı aygırlardan korsatamız silahı. Hop, demek hazır. Bu haydovatda ki? Şey, Begobodda, Yangiqo'rg'onda. O'zi adam çıkan mı? O'zi adam çıkan mı kırılır tepeden? Yaşlıgıda çıkan. Hop, demek, hop, uloq ko'rgan. Uloq ko'rib yurgan, yuragi betli uradi bemalol, so'sangiz uloqqa. Hop, narxini boshqatdan qaytarib oling, narxini aytdimiz. Narxini. 12 million deyapsizmi? 12 million deyapsiz, 10.5 million so'm baho bo'ldi, berishmabdi. Qani, baqa choping endi. De, chopib bering ozgina. Mana, mana shu ot. 8 yoshlar. Gap yo'q. Keling, keling, keling. O, oldilar ham anchagina keng ekan. Rahmat aka.